8-may kuni Toshkent shahrining Yashnobod tumanidagi mebel korxonasida yong'in sodir bo'ldi. Bu haqida shahar favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xabar berdi. Bildirilishicha, soat 12:25 da tumanning Muxtor Ashrafiy ko'chasida joylashgan mebel ishlab chiqarish korxonasida yong'in bo'layotgani to'g'risida favqulodda vaziyatlar boshqarmasiga xabar kelib tushgan. 5 daqiqa ichida aytilgan manzilga yong'in qutqaruv ekipaji yetib borgan. Yong'inni o'chirish ishlari hozir ham davom etmoqda. Ma'lum qilinishicha, yong'in oqibatida fuqarolarning kuyishi, tan jarohat olishi va halok bo'lish holatlari yo'q. Bo'lamiz. Yana Yashnobod tumanida mana yong'in. Hozir ikkita pajarni brigada o'tib ketdi. Katta yong'in nimadanligi hozircha noma'lum. Lekin tez orada bilib olamiz.